Zora. Barchangizga assalomu alaykum. GoCodingGo ga xush kelibsiz qadrdonlar. Bugungi darsimiz holatni yangilash, ya'ni state updating mavzusi bo'lib o'tadi. Set state qanaqa ishlashi, Reactning asosiy tushunchalari va qolaversa boshqa narsalar haqida bilimga ega bo'lamiz bugungi darsda. Darsga tayyormisiz? Qanunda boshladik. Bizda oldingi kodimiz va oldingi darsda aytganimdek, biz counterning qiymatini oshiramiz va kamaytiramiz. Bugungi darsimizda buni yapamiz. Aytgancha, bugungi darsimiz mavzusi update state, ya'ni holatni yangilash. Holat deganda quyidagi obyekt nazarda tutiladi. Aytib o'tganimdek, bu state counterning obyekti bo'lib, bu counterning asosiy ishini qilib beradigan tushuncha desak ham bo'ladi. Ya'ni bu render funksiyasini asosiy ishlatadigan obyekt. Xo'p, handle increment. Endi boshlaymiz. This.state countni qiymatini o'zgartirish uchun state ga kirishimiz kerak va countga kirib, o'shani plus plus qilamiz. Va bu tagida console.log this state.count shuni tekshiramiz. Xo'p, bu joyga o'tamiz va increment knopkasini bosamiz. Increment, increment, increment. Biz 3 marta bosdik. Mana bu joyda 1, 2 va 3 chiqdi, lekin sezgan bo'lsanglar, 0 so'zi o'zgarmadi. Faqat shunday ko'rinishda turibdi. Buning sababi nimada? Keling, shu narsani sal chuqurroq o'rgansak. Biz Reactdan foydalanayotganimiz uchun bizlar doimo render degan funksiyani state ni update qilgandan keyin chaqirishimiz kerak. Chunki bu render degan funksiya bizaga asosiy UI ni chizib beryapti, ya'ni user interface ni. O'shaning uchun bu render funksiya doimo state ga bog'liq ravishda ishlashi kerak. Ya'ni state ni qiymati o'zgarsa, render funksiya ham ishlashi kerak. O'zi asosan Reactning ustuvor tarafi ham shundaydir. Ya'ni stateka render bog'lanadi. Agar stateingiz o'zgarsa, render boshqatdan chiziladi. Bu juda oddiy tushuntirish bo'ldi. Menimcha, tushundingiz deb o'ylayman. Bu joyga endi this.setState degan funksiyani chaqiraman. O'ylayotgan bo'lishlaringiz mumkin, bizda this.setState degan funksiya yo'q. Bu format number, getBasic class va render degan funksiyadan boshqa, ya'ni handle incrementdan ham boshqa. Biz setState degan funksiyani xuddi mana bu renderni olayotgandek, mana bu komponentdan olyapmiz. Tushunali, extensions olgan paytda o'sha komponentdan olamiz. Va biz setState degan funksiyani ichiga obyekt berib yuborishimiz kerak. Bu yerda biz countni berib yuboramiz va countni qiymatini 1 ga oshirgan holatda setState.count. Endi mana bu joyda boya chaqirganimizdek console.log setState.count shuni chaqirib qo'yamiz. Incrementni bosaman. O'zgarmadi-ku. Demak, saqlanib bo'lmaydi. Resistant countni o'zini qo'ygan ekanmiz, sezgan bo'lsangiz. Resistant count plus 1 qilishimiz kerak increment bo'lishi uchun. Mana bu joyga endi countni bosaman, bu 1 ga o'zgardi. Bosaman, yana 2 ga o'zgardi, 3 ga o'zgardi, 4 ga o'zgardi. Mana bu joyda sezayotgan bo'lsangiz, bu 4 bo'lgan paytda bu 3 chiqib turibdi. Nimaga? Chunki aytib o'tmagan narsam, set state bu asinxron ishlaydigan funksiya. Shuni yodda tutingki, set state ichiga obyekt berib olgan paytda buni o'zgartirish uchun funksiyani ushlab turmaydi. Ya'ni o'z ishini yakunlamasdan turib, 10-chi qatorni kodini ishlashiga ruxsat beradi. Agar 9-chi qator o'z ishini yakunlasa, boshqatdan render degan funksiya chaqiriladi. SetStatening asosiy mohiyati bu setni o'zgartirgandan keyin render funksiyani chaqirish hisoblanadi. Console.log render. Xo'p, endi incrementni boshqatdan bosaman, mana bu joyda render degan so'z chiqdi. Ya'ni render degan funksiya boshqatdan chaqirilgani uchun mana biz format number degan funksiyani chaqirdik va o'shandan bizaga endi stateing o'zgargan qiymati, ya'ni state bo'lgandan keyin bu stateni o'zgartiradi. State o'zgargandan keyin bizaga nimani ko'rsatdi? Countni o'zini ko'rsatdi. Menimcha state tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Endi biz stateni qanaqa ishlash haqida ozgina ko'rib chiqaylik. Bu joyda this state count aytayotganimdek bitta orqada yuribdi. Agar biz incrementni bosadigan bo'lsak, bu yerda 2 bo'lgan paytda bu yerda 1 chiqyapti. Buning sababi asinxron funksiya dedim. Xo'p, asinxron funksiya to'g'ri, lekin biza aynan o'sha funksiyani ichida, ya'ni handle increment degan funksiyani ichida stateni o'zgargan qiymatidan foydalanishimiz kerak bo'lsa, nima qilamiz deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Buning uchun biz setState dagi callback funksiyadan foydalanamiz. Ya'ni setState bu ikkita funksiyani qabul qiladi. Birinchi funksiya update hisoblanadi, updater, ya'ni
yangilovchi hisoblanadi. Bu yerga obyekt berishimiz mumkin yoki funksiya berishimiz mumkin. Hozircha obyekt berib turaylik. Keyingi darslarda va mukammalroq ishlashni boshlaganimizda buni ichiga to'g'ridan-to'g'ri funksiyadan foydalanishni tushuntiraman. Bu joyda endi callback funksiyadan foydalanamiz. Callback funksiyada shunaqa qilib callback funksiya berib yuborsak bo'ladi. Oldingi darsda aytib o'tgandim callback funksiya haqida console.log yoki buni olib qo'ysak ham bo'ladi. Endi ishlatadigan bo'lsak buni yopib turamiz. Increment 1 1ga 1. Mana to'g'ri keldi. 2 bo'lsadigan bo'lsak 2ga 2. Tushunarli, ya'ni callback funksiya ham menimcha tushunarli bo'ldi. Endi keling set state'ni qanaqa ishlashi, aynan o'sha mohiyat haqida gaplashsak. Bizda ikkita asosiy tushuncha mavjud: virtual dom va real dom. Virtual dom bu react elementi, ya'ni bizani render degan funksiyamizdan chiqqan natija. A real dom bo'lsa, bu oddiygina doimiy foydalanib keladigan vanilla JS dagi dom. Ya'ni oddiy HTML va JavaScript. Endi biz buni qanaqa, ya'ni React ning set state funksiyasi qanaqa ishlash haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Agar biz virtual dom dagi ma'lum bir komponentalarning joylashuvini o'zgartirsak, hozir ko'rgan bo'lsanglar, bitta komponenta pastga va bitta komponenta o'ng tomonga o'tdi va buning natijasida real domda aynan o'sha komponentalardan yaratilgan UI ning qismigina o'zgaradi, boshqa joylari o'zgarmasdan. Bu React ning asosiy ustuvorligi hisoblanadi. Ya'ni biz JSX qaytaramiz render degan funksiyamizda, o'sha render degan funksiyamizdan qaytgan JSX faqat o'zgargan joyinigina qaytaradi. Ya'ni UI ning qaysi qismi o'zgarishi kerak bo'lsa, aynan o'sha qismini qaytaradi. Keling, endi bu setState funksiyasi qanaqa ishlash haqida browserga o'tib, qisqacha amalni ko'rsatib o'tmoqchiman. Boya aytib o'tganimdek, bizda real dom va virtual dom bor. Aynan o'sha virtual dom o'zgarishidan real domning natijasini ko'rsatish uchun sizlarga Google Chrome'ning elements bo'limiga o'tib, aynan spanga mana belgilab qo'ydim. Agar biz increment degan funksiyani, ya'ni buttonni bosadigan bo'lsak, bizda handle increment degan funksiya ishlash natijasida biz 0 ni qiymatini almashtiradi, ya'ni countning qiymatini almashtiradi. Aynan bu degani, aynan o'sha counter yaratgan komponenta bizda UI da shu joyigina o'zgaradi. Ya'ni incrementni bosgan payti aynan mana 1 degan joyi yangilandi. E'tibor berib turing, mana shu joyga, 1 va spanga. Mana endi ketma-ket bosish natijasida mana span va o'sha yonib turadi. Tushunarlimi? Boshqa UI ning boshqa hech bir joyi ishlamaydi. Ya'ni yangilanmaydi. Faqat shu spanga tegishli bo'lgan joyigina yangilanadi. Set state funksiyasi qanaqa ishlash haqida menimcha to'liqroq ma'lumotga ega bo'ldinglar. Endi bu joyda increment va decrement degan buttonni nima qilamiz? Keling, span endi o'rtaga olib o'tay va bu funksiya endi increment va bu decrement bo'lsin. Decrement. Decrement. Endi bu joyda handle increment emas, handle decrement degan funksiya yaratishimiz kerak. To'g'rimi? Ya'ni aytib o'tganimdek, funksiyangiz nomi qiladigan ishiga mos bo'lishi kerak. Bu joyda endi shuni kopya qilsam bo'ladi. Va mana bu joyga o'sha nomni almashtiraman. Bu joyga ayro 1 qilib qo'ysam, shuni o'zi kifoya. Mana endi natijamizni ko'rishimiz mumkin. Biz bitta refresh beramiz. Bizda decrement va increment degan button bo'ldi. Keling, bu buttonni klassini ham almashtirib yuboraylik. Bu joyda klassni ham primary, bunda danger bo'lib tursin. Dan yoki danger emas, nima bo'lsin? Info. Mana info bo'lib tursin. Buni yopaman va increment oshiradi, decrement va kamaytiradi. Decrement mafiga ham o'tkazib yuborish mumkin, increment to'liq oshirib yuborish mumkin. Mana shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni ham unutmang.